Rossiyada yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishlari bo'yicha har kuni yengil avtomashina va sprinterlar xizmatini taklif qilamiz. Bizda shuningdek chegaraga borib kelish xizmatlari ham mavjud. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, reyslar narxini va vaqtini bilib olishingiz mumkin. Taksi filmi yulduzi Sami Nasiri Moskvadagi karaoke klublaridan birida kaltaklandi. Taksi filmidagi roli orqali tanilgan aktyor Sami Nasirini Moskvadagi karaoke klublaridan birida do'pposlashdi. Shifokorlar aktyorga bosh miyaning yopiq shikastlanishi tashxisini qo'ygan. Bu haqda Interfax'ga tayanib, korrespondent.net xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, Nasirini shifoxonada olib qolishga zarurat bo'lmagan. Tekshiruvlardan keyin aktyor shifoxonani tark etgan. Aktyor klubdagi janjalga aralashib qolgan. Mushlashuvda raqibi Nasirning yuziga urgan. Aktyor voqeaning ertasiga shifoxonaga bordi. Voqea vaqtida aktyorning akasi ham klubda bo'lgan. Unga hech qanday jarohat yetmagan. Huquqni muhofaza qilish organlari ayni paytda voqea tafsilotlarini aniqlashtirmoqda.